Alaykum Gulobod. Gulobodlar bormi? Sog'mi, salomatmi hamma? Guloboddagilar. Ustalarimiz sekin chizayapti mana. Kamina viji-viji bular. 3D variantimiz bo'ldi. Tagiga mantanamiz. 3D variantimiz limonga коричневый. Mantanamiz oqqa qora, lak urilgan. Bu tomonga lak urilgan yo'q. Откос lar tunikadan bo'lgan. Mana bu слив i ham tunikadan bo'lgan. 70 kvadratli joyimiz. Mana bu darvozani chekkalariga ham mana shunday qilib chiqarganmiz. Bu ham 3D variantdan полный внутренний, наружный уголок lar qo'yilgan. Ichkari qismimizga kelsak, ichkari qismimiz 3D variantda bu ham мрамор tashalgan, гибкий камень imiz bo'ladi. Yangilik bu, birinchi joy, mana shu yerda birinchi marta urishimiz bu гибкий камень imizni. Xudo xohlasa, oyandada 3D variantini ham bemalol заказ qilishlaringiz mumkin. Цоколь qismiga montana, bu yerda ham 3D. Tumbalarimizni как обычно qilib chiqardik. Aylanasiga uylarimizni oldi qismi. Oldi qismini mana shunday qilib 3D variantda chiqarganmiz. Guloboddamiz. Xudo xohlasa ishimizni bo'ldik. Kimga qanday mashina mahsulotlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Bu гибкий камень imiz 1 kvadrat metri штукатурка qilingan tayyor joy bo'lsa 100 somon bo'ladi. Agar tayyorlab urish joy bo'lsa 145 somondan o'zimiz tayyorlab hamma mahsulotni olib kelib uramiz. Цоколь qismimizga kelsak, цоколь qismimiz mana shunday turishida 230 somon 1 kvadrat metri. Hamma narsasi ichida. Agar o'zini sotib olib o'zim uraman degan bo'lsangiz 80 somondan sotiladi 1 kvadrat metri. Hech nima qilmaydi, sotilishini o'zi 80 somondan. 3D variantlarimiz, 3D variantimiz 95 somondan sotilishi. Agar полностью 100% o'zingizdan mahsulot deb urib bering desangiz 130 somonga tushyapti 1 kvadrat metri. Полностью mana shunday tunuka uriladi, chekkalariga слив lar qo'yiladi, откос lar qismi ham tunukadan bo'ladi, burchaklar hammasini tunukadan как обычно qilib chiqaramiz xudo xohlasa. Fasadni plitka ham kimga qanday mahsulotlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaveringizlar. Telefon nomerlarini qo'yamiz xudo xohlasa. Mana ustalarimiz soyada damni olib qaytmoqdamiz. Gulobod bitta bitta layk bosamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hammaga rahmat.